Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana Husaynni yangi kanalida paypoqlarni ko'rsatamiz. Ko'rsataveramiz bir boshdan. Bugun 25 yanvar, haftani yakshanba kuni, 2026-yil. Hayatjon akani paypoq do'konidan ko'rsatyapmiz, aka. 25 yanvar kuni. Ha, 25 yanvar deyapman-u. 2026-yil. Bo'pti, narxi nechi pul, aka? Bular 2,5 mingdan. Bular 2,5 ming so'mdan ekan. Hammasi mana shu qator. Ha. Xo'p, bularchi? Bularimiz detskilar ular. Nechi pul deyapsiz ularni? 3,5 mingdan mana ular razmer. Mana. Bular 3,5 ming so'mdan ekan. Ne? Zo'r. Bunisichi? Qaysi biri? Mana shuda chekkadagilar. 3000, 3000, 3000, 2000, 3,5 ming, 6000 oxirgisi. Bular mana ular 8000, 6,5 ming, 2000, Shu 2000 aka? 2000, 3,5 ming, keyingisi ham 2000, o tepada 4000, Bo'ldi. Mana ular qanchadan aka? 3,5 mingdan. 2000 bu ham, 2000 unisi ham. Ular 3,5 mingdan. Detskilar. Nomeringizni aytganmi? 97lik 334 62 44. Shu nomerga telefon qilaverasizlar, a? Bozor manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari bu bozor bo'lyapti. Ertalab 6 larda boshlanadi, kunduzi 11 gacha bozor bo'ladi. Donaga ham paypoqlar bor ekan.